Dasturimizni yurtimiz madaniy hayotiga oid xabar bilan davom ettiramiz. San'at qalblarni yaxshilikka va yorug'likka chorlovchi manba. Teatr esa haqiqiy hayot maktabidir. Abdulla Avloniy ta'biri bilan aytganda, teatr ibratxona. Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat akademik teatriga 2007-yilda akademik maqomi berilgan edi. Qisqa vaqt ichida repertuar mahalliy va jahon klassik asarlari bilan boyitildi. Kuni kecha esa ijodiy jamoa Guloyim operasining premyerasini keng jamoatchilik e'tiboriga havola qildi. Qobizning yurakni serqiladigan navolarida qadim martlik timsoli jo'r bo'lmoqda. Jironing bunday dardli nolasida yurtni sevganlarning ishqi bor. Vatanni kengliklarda ot o'ynatgan mart yuraklar, g'urur uchun kurasha olgan qahramonlar yuragi bilan seving. Sevingki, amudek jo'shqin, oroldek mag'rur qalblari go'zalligiga oshiq bo'ling. Buyuk onalar jasorati oldida yana bir bora tiz cho'king, ta'zim qiling. 40 qahramonlik eposi Qoraqalpoq xalqining adabiy obrazi. 2000 yillik tarixga ega bo'lgan ko'p qirrali va ko'p qatlamli tarixiy yodgorlik. Bebaho folklor durdonasi, Terra Incognita, dunyoga hanuz ochilmagan sirlar, sehrli dunyo, betakror va noyob qadim madaniyat haqidagi afsona. Opera san'ati tarixida ilk bora baxshi va jirovlar mahorati simfonik orkestrga hamohang tarzda 3 aktli 11 kartinali asar jarayonida birgalikda jo'r bo'ldi. Qadim asarlarda Guloyim bosh bo'lgan 40 qiz o'z vatanini, to'lgan yerini yovlardan himoya qilishga chiqadi. Martlik, aql va iroda, sabr va matonat bilan dushmanlarni yengib, o'z yurtida tinchlik o'rnatishga hissa qo'shadi. 40 qiz bu ko'plar uchun ilhom bulog'i. Qoraqalpoqning suyukli qizi Xalq shoiri Guliston Matyakubova ham aynan 40 qizning sardori Guloyim operasining libretto muallifi. Hamkorlikdagi ijodiy jarayon O'zbekiston va Qoraqalpog'iston san'at arbobi 80 yoshni qarshilagan bastakor Najmiddin Muhammadiyevning qalbida ham yoshlik ilhomlarini jo'shtirdi. Aslida 40 qiz bu tom ma'nodagi navxronlik haqidagi asar. Shu bois operada barcha ijrochilar ham eng yosh artistlardir. Guloyim obrazini Mehribon Jiyemuratova, Allayar obrazini Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Darbay Xo'janbergenov, Sarvinoz qiyofasini esa O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Eliza Aytniyozova ijro qildi. Umuman operani ichki strukturasiga e'tibor beradigan bo'lsak, hammasi juda bir aql bilan, tizim bilan qurilgan. Mana bu yerda aynan mavzuga xos mavzu avvalambor milliy ma'naviy meros bilan bog'liq bo'lgan Guloyim demak eposi va o'shanga yarasha demak xalq kuylaridan juda ham samarali foydalanilgan. Bu yerda mana Qoraqalpoq xalq kuylari, bundan tashqari Xorazm xalq kuylarini ishlatilishi va har bitta xalq kuyini kompozitor tomonidan mohirona tarzda rivojlanishi nafaqat musiqiy til jihatidan balki cholg'ulashtirish borasida va umuman musiqiy lat borasida juda bir qiziqarli rivojlantirilganini ko'rishimiz mumkin. Bu narsa albatta hozirgi kundagi yosh ijodkorlarimiz uchun ham juda katta maktab vazifasini o'taydi. Premyeradan so'ng Qoraqalpog'istonning keng jamoatchiligi mazkur ijodiy asar uchun mualliflarga, ijodkorlarga minnatdorchilik izhor etib, Guloyim operasi respublika madaniyati va san'ati tarixidagi muhim voqelik sifatida e'tirof etilishini ta'kidladi. Shunday qilib, 90 yillik tarixga ega Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat akademik musiqali teatr jamoasi tomonidan Ajinyoz, Tomaris operalari, Ajamal 40 qiz baletlaridan so'ng Guloyim milliy operasining sahnalashtirilishi san'at ixlosmandlari uchun ajoyib tuhfa bo'ldi.